hamdagi xato. Navbahorning hujumi chap tomonga to'p uzatib berildi va zarba yo'llagan futbolchi bor. Penaltol! Yorib tashladi. Ismoilov Abrorbek. Yaxshi uzatma edi mana shu zarba. Gol! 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 Super! Mana shu xaosdan foydalanib ketadimi jamoa? Ichkarida gol! Oxiri urib ketyapti jamoa. Islom Bek Mamatqazi yaqindagi bir o'ziga yarasha drama va hozir Navbahorning hujumi uzatma gol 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 endi Navbahor jo'natdi 1 daqiqaning ichida oxirgi vaziyat Abdumannon uzatma to'g'ri gol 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 bo'g'aya dahshat yo'q boshqa bunaqa final qaytarilmaydi.